Mashhur yozuvchi Ernest Hemingway hayotidan qiziqarli faktlarni e'tiboringizga havola qilamiz. Ernest Hemingway Illinois shtatidagi Chicago shaharchasida shifokor oilasida tug'ilgan. Uning oilasida 6 ta bola bor edi. U ikkinchisi bo'lgan. U bolaligini oilasi bilan o'tkazgan. Otasi uni ovga olib chiqar va baliq tutishni o'rgatar edi. Maktabdan keyin mahalliy jurnallarda pul ishlay boshladi. U sportga, xususan boks bilan shug'ullangan. Yozuvchining asarlari o'sha paytlarda Mussolini hali hukmronlik qilgani Italiya va Germaniyada taqiqlangan edi. Keyinchalik u bu haqida o'z asarida ham yozgan. Yozuvchining aldamchi nusxasi bor edi. O'tgan asrning 30-yillarida bu kishi butun Amerika bo'ylab sayohat qilib, taniqli yozuvchi Hemingway deb o'zini tanishtiradi. U pul qarz olar edi. Turli xil hikoyalar va mojarolarga duch kelib yurardi. Shu sababli yozuvchining haqiqiy nomiga ko'pgina hisob qog'ozlari kelar edi. Hemingwayning Chol va dengiz asari katta yutuqqa erishdi. Shundan so'ng odamlar ushbu asardagi hikoyalarni men aytib berganman deya ta'kidlovchi yolg'onchilar paydo bo'ldi. Ular hatto intervyular berib, Ernestga bu hikoyani aytganlarini va u esa hikoyani yozganini aytganlar.